assalomu alaykum hurmatli do'stlar sahifamizga xush kelibsiz bugun biz ko'pchilik so'raydigan savol demak dasturlashga qiziqdim qaysi dasturlash tilidan boshlay mana yani shu savolga javob berishga harakat qilamiz yoki bo'lmasam ko'pchilik men misol uchun java yoki c plus plus tillarini o'rganayapman bu tillar o'zi kelajakda kerak bo'ladimi deb so'raydi demak agar siz dasturlashga -ki yangi kirgan bo'lsangiz siz uchun dasturlash tilini o'zi unchalik muhim bo'lishi kerak emas siz uchun hozir birinchi navbatda muhim narsa bu dasturlash asoslari ya'ni barcha dasturlash tillari uchun umumiy bo'lgan tushunchalar ya'ni fundamental tushunchalar bor siz mana shu narsalarni puxta o'zlashtirishingiz kerak qaysi dasturlash tilini tanlagandan qat'iy nazar agar siz yangi o'sha dasturlashga yangi kirib kelgan bo'lsangiz albatta siz birinchi mavzularingiz nima bo'ladi siz boshida o'sha o'zgaruvchilar haqida o'rganasiz turli ma'lumot turlari haqida o'rganasiz ya'ni sonlar butun sonlar o'nlik sonlar matnlar haqida ularni ustida turli amallar bajarishni o'rganasiz arifmetik amallarni o'rganasiz ana undan keyin misol uchun bir qadam o'tib deylik turli xil shartlarni tekshirishni o'rganasiz sikllarni o'rganasiz sikllar bu for yoki while sikllari bor ularni o'rganasiz ana undan keyin sekin astalik bilan funksiyalarga o'tasiz klasslar obyektlar ma'lumotlar tuzilmalari algoritmlar va hokazo demak mana shu narsalar barcha dasturlash tillari uchun umumiy bo'lgan tushunchalar va eng muhimi bu yerda dasturlash tilini o'zi ham emas va yuqorida sanab o'tgan narsalarimiz ham emas balki dastur nima ekanligini dastur qanday ishlashini va dasturlashda ya'ni misol uchun sizga ma'lum bir masala qo'yilganda mana shu masalani qanday qilib demak o'sha aynan dastur ko'rinishiga o'tkazishni siz o'rganishingiz kerak mana shunday ko'nikma hosil bo'lishi kerak bunda siz albatta hozir mana bu sanab o'tgan narsalarimizdan foydalanasiz ya'ni hozir biz sanab o'tgan narsalar mana ko'rib turibsiz bular hammasi o'sha barcha dasturlash tillari uchun fundamental bo'lgan tushunchalar va istalgan dasturni ichidagi demak o'sha kodlarni qarasangiz mana shu narsalardan iborat bo'ladi ya'ni shularni siz qaysi tartibda qo'llash kerak qanday ma'lumotlarni misol uchun sizga ma'lumotlar berilganda ular bilan qanday ishlash kerak ularni misol uchun qanday uh, algoritmlar tuzish kerak va hokazo demak mana shu narsalarni o'rganishingiz kerak eng muhimi dasturchilar uchun dasturlash tili emas balki bu mantiqiy fikrlash endi bu mantiqiy fikrlash ham deyish to'g'ri bo'lmaydi bu ko'proq ingliz tilida de thinking deyiladi ya'ni o'sha qo'yilgan masalaga go'yoki o'sha kompyuter sifatida ya'ni agar siz kompyuter bo'lganingizda mana shu masalani qanday qilib hal qilgan bo'lar edingiz edin mana shunday yondoshish buning uchun siz demak o'sha qo'yilgan masalani demak sizga biror bir masala qo'yilganda buni avvalo kichik bo'laklarga ajratib olishni bilishingiz kerak ana undan keyin qandaydir bir bularni ichida bir qonuniyatlarni topasiz va umuman olganda de, demak algoritm tuzishni bilishingiz kerak mana sizga masala qo'yildi mana sizdan kutilayotgan natija masala bilan natijani o'rtasida qanday qadamlar bajarib mana shu natijaga erishishimiz mumkin mana shuni ko'z oldingizga keltira olishni bilishingiz kerak albatta keyin siz dasturlashga -ke o'tirganingizda qaysidir bir dastur yordamida qaysidir bir til yordamida bu dasturni tuzasiz va turli tillar misol uchun turli dasturlar uchun alohida qulayliklari bor misol uchun veb dasturlash uchun qandaydir til alohida bir o'zini qulayliklari bor yoki bo'lmasam mobil ilovalar yaratish uchun esa boshqa tilni o'ziga yarasha qulayliklari bor va umuman olganda agar siz mana shu dasturlash asoslarini puxta o'zlashtirgan bo'lsangiz bir tildan ikkinchi tilga o'tish sizga mutlaqo muammo bo'lmaydi va bu tabiiy ya'ni hech qaysi dasturchi hayoti davomida birinchi o'rgangan dasturlash tili bilan qolib ketmaydi yuqorida aytganimiz kabi mana bu fundamental tushunchalar barcha dasturlash tillari uchun umumiy va farq qiladigan narsasi bu sinteks ya'ni yozilishda farq qiladi deylik misol uchun javada for sikli mana bunday yozilsa paytonda mana bunday yoziladi yoki bo'lmasam o'sha funksiya yaratishda deylik masalan slyuda mana bunday kod ishlatilsa deylik javaskripda mana bunday ishlatiladi va hokazo demak agar e'tibor bersangiz bor yo'g'i farqlari o'sha kichkina arzimas nuqta vergul qovus ochish qovus yopish va hokazo narsalarda bo'ladi xolos boshqa narsalarda esa demak o'sha mana bu tushunchalar hamma dasturlash tili uchun yana bir bor qaytaramiz umumiy bo'ladi shuning uchun yana aytaman e, dasturlashni boshlaganingizda aynan qaysi dasturlash tilidan boshlash o'ta muhim emas asosiysi siz mana shu dastur nima ekanligini va dasturlash haqidagi umumiy tushunchalarga ega bo'ling va yuqorida aytganimiz kabi mantiqiy fikrlash va computational thinking algoritmlar tuzishni o'rganing ana undan keyin mana shu narsalarni puxta o'zlashtirgandan keyin siz o'zingizga ma'qul kelgan yo'nalishni tanlashingiz mumkin misol uchun keyin siz web dasturlashga o'tishingiz mumkin yoki mobil dasturlashga o'tishingiz mumkin full stek dasturchi bo'lishingiz mumkin va hokazo demak bu yerda sizni imkoniyatlaringiz juda ham ko'p qisqacha aytmoqchi bo'lganim shundan iborat edi bizni youtube kanalimizga o'tsangiz dasturlash asoslari degan bizni ham darslarimiz bor mutlaqo bepul darslar biz demak bu dasturlash asoslarini o'tishda payton dasturlash tilidan foydalanganmiz marhamat kanalimizga obuna bo'ling darslarimizni kuzatib boring e'tiboringiz uchun rahmat kelgusida ko'rishguncha xayr